Audio Jungle. Avvalam bana assalamu aleyküm başlayırız. Yaşkent'e dileğimiz. Ben bugün Özbekistan Respublikası Andijon viloyati Baliqchi tumanida 5ta tashabbus bo'yicha juda ham chiroyli bir bayram tadbirlari o'tkazilmoqda. Albatta prezidentimizga, yurtboshimizga, viloyat hokimimizga, barchalarga kattakon rahmat deb qolamiz. Sog' salomat bo'linglar. Barchalaringizga bayram muborak bo'lsin. Mana bugun Baliqchi tumanida yoshlarimizni juda katta bayrami bo'lib o'tyapti. Yoshlar sayli desak ham bo'ladi. Erta tongdan viloyatimiz hokimi tashrif buyurib, chekka-chekka hududlarda yoshlar bilan uchrashuv bo'lib o'tdi va ularning murojaatlari viloyatimiz hokimligi tomonidan qoniqarli qabul qilindi. Chunki ular so'ragan murojaatlariga, so'ragan savollariga to'laqonli javoblarni oldilar. Ko'plari ish o'rinlari bilan ta'minlandi. Mana hozir kechki sayl bo'lyapti. Kunduzi mana shu ajoyib orolgohni turli joylarida muhtaram prezidentimizni tashabbuslari bilan aytilgan 5ta tashabbus yo'nalishi bo'yicha hamma narsalar namoyon bo'ldi. Sport yo'nalishlari juda ham chiroyli bo'ldi. Kurash, bu tomonda turli musobaqalar yoshlar o'rtasidagi. Mana hozir kechki diskoteka bo'lyapti. Bunda turli san'atkorlar o'z chiqishlarini namoyish etishyapti. Yoshlarimizga omad tilaymiz. Albatta barchalaringiz xayrli kech. Hozir mana yoshlarimiz juda ham chiroyli tarzda bayramimiz tadbirimiz o'tyapti. Albatta shunday yoshlardan biriga chiroyli savollarimiz bor. Bayramimiz qanday o'tyapti? Rahmat, yaxshi. Hammasi uchun katta rahmat. Yaxshi, rahmat. Rahmat, salomat bo'linglar, yaxshi kayfiyat. Marhamat. Marhamat, chiroyli bugungi tadbir, yaxshi kayfiyat. Kayfiyatlar qanday? Kayfiyatlar a'lo darajada. Bugun biz Baliqchi tumanida prezidentimiz tomonidan olg'a surilgan 5ta muhim tashabbusning barchasini ijobatini ko'rsak bo'ladi albatta. Bugun viloyat hokimi, tuman hokimi, barcha mutasaddi tashkilotlar tomonidan bog' shaboda oromgohida tashkil etilgan mana shunday tadbir kechamiz juda ham muvaffaqiyatli o'tdi desak mubolag'a bo'lmaydi. Har bir yosh xursandchilik o'yin kulgi bilan ovora. Ko'rib turganingizdek, yurtboshimiz tomonidan, viloyat hokimi tomonidan, tuman hokimligi tomonidan biz yoshlarga ajratib berilayotgan mablag'lar, biz yoshlarga ajratib berayotgan imkoniyatlar, berayotgan imkoniyatlarga biz albatta labay deb javob berishga doimo tayyor. Albatta chiroyli tadbirlar yana davom etmoqda. Bayram shukuhi yoshlarimizda. Marhamat, kayfiyatlar yaxshimi? Kayfiyatlar zo'r. Bugun mana 5ta tashabbus bo'yicha prezidentimizning qaroriga binoan hammamiz yig'ilishiga yig'ilib bayramlar ko'rishmoqda. Kayfiyatlar zo'r. Rahmat, salomat. Rahmat aytamiz. Yurtboshlarimizga ham, hokimimizga ham katta rahmat aytamiz. Rahmat, salomat bo'linglar, marhamat davlamizga. Albatta, mana ko'rib turganingizdek, bayramlarimiz juda ham chiroyli tarzda o'tyapti. Yoshlar maza qilyapti. Albatta, chiroyli mana shu bayramda akalarimizdan bir chiroyli savollarimiz bor. Qani so'raylik, bayram qanday o'tyapti? Assalomu alaykum. Bayramlar qanday o'tyapti? Yaxshimi kayfiyatlar? Kayfiyatlar a'lo darajada. Mana shunday bayramlarni yaratgan prezidentimizga avvalam mina-mina rahmat deymiz. Hokimimizga ham, viloyat hokimi Shuhratbek Abdurahmonovichga ham alohida rahmatimizni bildiramiz. Mana yoshlarni g'amini ish bilan ta'minlab, hammamizni shunday kayfiyatimizni ko'tarib bayramlarni o'tkazib beryapti. Katta tashakkurlik bildiramiz. Rahmat, salomat bo'linglar. Albatta bayramga yana bir bora taklif qilamiz. Albatta azizlar, mana shunday chiroyli kunda bayram shukuhi qalyaptargacha yo'q. Yoshlarimiz maza qilyapti. Endi mushak ochish marosimi bo'lar ekan. Marhamat, barchangizga o'sha yerga taklif qilamiz. Marhamat.
katta azizlar, mana bugun mana shu chiroyli bayramimiz, shodiyonamiz yoshlar shukuhida chiroyli tarzda o'tdi. Barchalaringizga kattakon rahmat deb qolamiz. Albatta shu o'rinda Baliqchi TV1 YouTube kanaliga ham baholasa juda ham katta omadlar tilaymiz. Sog'u salomat bo'lsinlar operatorlarimizga va qarshingizda Rashidov Aslibek bo'ldi. Yoshlarimiz albatta bayram o'z nihoyasiga yetdi. Sekin-sekin uylariga kuzatib qo'yamiz ekan mana shunday. Yoshlarimizdan biriga so'z beramiz ekan chiroyli tabriklari mahmud. Men shu fursatdan foydalanib prezidentimizga katta rahmat aytmoqchiman. Mazza qildik. Rahmat hammasi uchun. Rahmat, salomat bo'ling barchalaringizga. Yana bir bor yaxshi kayfiyat. Audio Jungle.